Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşmelerine kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yılgun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyada bulunan gün tertibindeki haberlerine huzurunlarla sunuşturuşumuz. Kıynamızda dikkatler ekranımız bulsun. Şarkı Türkistan'a yeni bir Türküm Xtay köçürüldü. Xitoyning ijtimoiy tarqatuvlarida 2-aprel tarqalgan silliq ko'rinishlardan ma'lum bo'lishicha, atalmish ishqi o'rinlashtirish nomida Xitoy o'lkalaridan Sharqiy Turkistonga haqsiz poyezd belti bilan 1200 Xitoy yo'lga solingan. Ma'lum bo'lishicha, Sharqiy Turkistonning Urumchi shahriga Xitoyning Xunan o'lkasidan zo'r turkumdagi Xitoyni maxsus poyezd bilan yo'lga solgan bo'lib, yo'lga solingan Xitoylarning har biriga Urumchiga bordigan haqsiz poyezd belti bilan birdan shapki tarqitib bergan. Mazkur poyiz 22 saatte Urumchiga yetib boradigan. Xitoy doirlari bu Xitoylarni yo'lga solish uchun maxsus faoliyat o'rinlashtirgan bo'lib, faoliyatga Xitoylarning tuqqanlari yerlik doirlar ishtirok qilgan. Xitoy taratqullari yana tor orqali boshqa Xitoylarga ham Sharqiy Turkistonga ko'chib kelishga chaqiriq qilishni kuchaytirgan hamda Sharqiy Turkistonga ko'chib borsa haqsiz uy, terilg'u yer va xizmatga o'rinlashtirilganligi haqida va'da qilgan. Xitoy tajovuzchilari yaqinqi yillardan beri bir tarafdan Sharqiy Turkiston xalqini atalmish ishqi o'rinlashtirish nomi bilan Xitoy o'lkalariga majburiy yotkab qo'l o'rnida ishlatsa, yana bir tarafdan Xitoy o'lkalaridan namrat, ishsiz, madaniyat saviyasi tuvan Xitoylarni yuqori ta'minot bilan Sharqiy Turkistonga ko'chirib kelib, Xitoylarning nufusini uzluksiz ko'paytirib, Sharqiy Turkistonni Xitoylashtirishdan iborat razil maqsadiga yetish uchun kuchmoqda. Bu vaqtda Xitoylar keng qo'llanilgan TikTok orqali tarqalgan videolarda Xitoyning Gansu, Yunnan, Zhejiang, Henan, Hebei degandek o'xshamagan o'lkalardan poyiz avtobuslarda turkum-turkumlab Xitoy fuqarolarining Sharqiy Turkistonga kelayotganligi. Ba'zilarining yolg'iz, ba'zilarining hatto oilasi bo'yicha kelibla yangi selingan va to'liq saramjonlashtirilgan uylarga o'rinlashayotganligi, zo'r miqdorda terilg'u yerlar bo'lib berilganligiga o'xshash ahvollar ifodalangan. Bazı Xitoylar taratqulardagi xos hisobida maxsus turda Xitoy o'lkalaridan Sharqiy Turkistonga nufus ko'chirish e'tibor siyosatlaridan bahraman bo'lishni keng tashviq qilmoqda. Bingtuan tarafidan qurilgan Tumshuq va Oral shaharlariga yaqinda yerlashgan bir qism ko'chmanlar tarqatgan videolarda tilga olinishicha, Xitoy o'lkalaridan Sharqiy Turkistonga ko'chib kelganlar 35 yoshdan tuvan va bo'ytoq bo'lsa bir uyga va xizmatga erishadi ekan. Uchchan billi kelsa kiliblar 2 yotoqlik uydan boshqa 40 mo yerga erishadi ekan. Yer beji to'lamaydi ekan, tok suv pullari mo 2 yilga qadar kechirim qilindi ekan. Amerika palata a'zolari yuqum ahvolini yoshirgan chat al amaldorlarini jazolash taklifi tayyorladi. Reuters agentligining xabarida bildirilishicha, Amerikaning bir qism parlament a'zolari bu hafta Xitoy virusi yuqumining haqiqiy ahvolini yoshirgan chat allik amaldorlarni jazolash haqida taklif sunmoqchi ekanligini bildirgan. Mazkur taklifni Kengash palata a'zolaridan Tom Cotton va Josh Hawley tayyorlagan bo'lib, yuqumga aloqador uchurlarni qasdan yoshirgan yoki burmalagan chat allik amaldorlarning vizasini bekor qilish, Amerikadagi mol mulkini to'ng'itish, Amerikaga kirishini cheklash qatorliq usullar bilan jazolashni talab qilgan. Taklifda asosliqi Xitoy amaldorlar ko'zi tutilgan bo'lib, Tom Cotton bir bayonotida Xitoyning yuqum ahvolini yoshirib, rayon xarakterlik sog'lomlik masalasini yer shari xarakterlik opatga aylantirganligini tanqid qilgan. Xabarda bu taklifning ma'qullanish ehtimolligining noma'lum ekanligi, ammo Trampning buningga o'xshash taklif loyihalaridan unumli foydalanilganligi bildirilgan. Virus tarqatayotgan Xitoy jasusi Kanadada bayqaldi. Qirim xabar agentligining 2-apreldagi xabarida ma'lum bo'lishicha, bir Xitoy jasusining Kanadada virus tarqatayotganligi oshkorlangan. Xitoylarning Xitoy virusini dunyoga qasdan tarqatayotganligi haqidagi yangi suratlar davomli oshkorlanayotgan bo'lib, yaqinda yana virus bilan yuqumlanganligi gumon qilingan bir ayol Xitoyning Kanadadagi binormal harakati kishilarning diqqatini tortgan. Yaqinda Kanadadagi bir milichmanlar do'konida mol sotib olguvchi qiyofada kirib olgan bir Xitoy ayol Dukandaki pomidorlarni bir-birlab tutib chiqqan. U Xitoy ayolining benormal harakatini bayqagan boshqa bir Xitoy xayriyalar muxbirning ziyoratini qabul qilib, o'zining pomidor sotib olmoqchi ekanligini, pomidor elish uchun orliq saqlab kutayotganda, u Xitoy ayolining xili uzungacha pomidorlarni bir-birlab tutib chiqib, oxirida bir tonli pomidor olganligini, harakatining intayin gumonlik ekanligini bildirgan. Xabarda dunyoning har qaysi joylarida virus tarqatmoqchi bo'layotgan Xitoy jasuslarining davomli tutilayotganligi
Xitoylarning axloqsiz qilmishlarining taratqularda ko'p qitim kun tartibga kelganligi, biroq Xitoy kommunistlarining bu vaqtdagi savollarni javobsiz qoldirganligi bildirilgan. Xabarda yana virusning Xitoydan boshlanib, oxirida dunyoning har qaysi joylariga tarqalayotganligi, Xitoyning bo'lsa xalqaro Xitoy virusiga qarshi turayotgan boshqa davlatlarga sinoq qutisi, maska, palay, dezinfeksiya buyumlari qatorliq jihatlarda yangi bozor ochishga boshlaganligi, Xitoyning bu harakatiga sal qarashqa bo'lmaydiganligi, Xitoyning yomon g'arizi va o'yinni his qilgan davlatlarning sog'lomlik buyumlarini o'zi ishlab chiqarishga boshlaganligi bildirilgan. Turkiyadagi Xitoy virusi haqida eng yangi uchurlar. 2 aprel Turkiya Jumhuriyeti Sihhiya Ministerligi Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilarning 18135 ga yetganligini e'lon qildi. Turkiya Sihhiya Ministeri Fahrettin Koca tushdan keyin soat 19 da o'zining ijtimoiy uchur sahifasida Turkiyadagi Xitoy virusi bilan yuqumlanish ahvolini e'lon qilib, virus bilan yuqumlangan deb gumon qilingan 18757 kishini tekshirish orqali bir kun ichida yana 2456 kishining virus bilan yuqumlanganligining aniqlanganligini. Buning bilan Turkiyada Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilarning 18135 ga yetganligini, bir kun ichida yana 79 kishi qazo qilib, jami qazo qilganlarning 356 ga yetganligini e'lon qildi. Sihhiya ministrligi yana davolanayotgan bemorlar ichida 415 nafarining salomatligi asliga kelganligini, Xitoy virusi bilan yuqumlanib qazo qilganlar ichidagi 82% kishining 60 yoshning ustidagi kishilar ekanligi, barliq Turkiya xalqining bulupmi yashanganlar bilan osti xarakterli kesili barlarning diqqat qilishi hamda Turkiya hukumatining Xitoy virusiga qarshi yo'l qo'ygan tadbirlarini qo'llab, talog'i chiqmaslikka kafolatlik qilishga chaqirdi. Turkiyaga qarshi uchur yo'llagan Twitter adreslari ta'qib etildi. Xabariyati to'g'rining bugungi xabarda bildirilishicha Twitter munbari bayonot e'lon qilib, Turkiyaga qarshi uchur yo'llagan necha minglagan Twitter adresining taqilganligini e'lon qildi. Bayonotda axborotni ochiq oshkora bo'lishning Twitter munbari uchun asosliq prinsip ekanligi, davlat himoyasidagi uchur burmalash harakatlariga taqobil turish uchun Misr, Saudiya Arabistoni, Hindoneziya va Serbiyadan boshqarilgan adreslarning ta'qib etilganligini. Al-Fagir ismlik Misrni manba qilgan bir tor soxta adres yaratib, Turkiya, Qatar va Iranga qarata ayiblash xarakterlik uchurlarni tarqatgan 2541 adresni taqiqlaganligini bildirdi. Bayonotda yana Saudiya Arabistoni bilan chetishligi bor Turkiya bilan Qatarning Yamandagi faoliyatlarini ayiblaguchi uchurlarni tarqatadigan 5350 soxta adresni ta'qib etganligini, Saudiya Arabistoni, Misr va Arab Birlashma Xalifaligi qatorliq davlatlar tomonidan boshqarilgan soxta adreslar to'rining Saudiya Arabistoni hukumatini maqtab uchur tarqatganligi bildirildi. Ma'lum bo'lishicha, bu qitim Turkiyaga qarshi uchur tarqatgan jami 7891 hisobot o'chirilgan. Undan boshqa yana o'xshash bo'lmagan davlatlarda har xil siyosiy g'arazlarda uchurlarni tarqatgan Serbiya, Hindoneziyani markaz qilgan nurg'un adres ta'qib etilgan. 5 aprel Barin qatliamini unutmaymiz. Yetib kelish oldida turayotgan 5 aprel kuni Barin qatliamiga dal 30 yil bo'lgan xotira kuni bo'lib, bu fojialik kunni va shahidlarimizni chuqur yod etamiz. Bundan 30 yil burun, ya'ni 1990-yili 5 aprel Barin xalqi Xitoyning zolim siyosatiga qarshi qo'zg'olib, ozg'ini kuchi bilan Xitoyning necha o'n hassa ko'p kuchiga qarshi baturlarcha jang qilgan. Oxirida Xitoy harbiy qismlari yerdan va havodan tangli hujum qo'zg'ab, 20 mingga yaqin nufusi bo'lgan Barin yessi xalqiga er ayol cho'ng kichik demasdan vahshiylarcha qatliam yurgizgan. Hayot qolganlarni bo'lsa turmaga tashlagan. Xitoy Sharqi Turkistonni besib olgan kundan tortib boshdan oxir inson qilibidan chiqqan bosturish siyosati yurgizib keldi. Yaqinqi bir necha yil ichida Xitoy yana Sharqi Turkiston xalqiga umumiyuzlik irqiy qirg'inchilik yurgizishga boshlagan bo'lib, bosturish siyosati yangi bir pallaga chiqdi. Biz mushundoq bir paytda Sharq Turkiston xalqining bosh agmas ruhining simvollari bo'lgan Barin shahidlarini chuqur hurmat ichida aslaymiz. Bu yil Turkiyadagi Xitoy virusi yuqumi sababli Barin qatliamini xotirlash yig'ilish faoliyatlari o'rinlashtirilmagan bo'lib, xalqimizning bu alohida kunda shahidlarni duolarida yod etishini, Xitoyning vahshiy jinoyatlaridan biri bo'lgan bu qatliamni ijtimoiy taratqularda butun dunyo xalqiga qaytadan aslatib chiqishini umid qilamiz. Xinan o'lkasidagi bir shahar 2-navbatlik yuqum andissi tufaylidan qamal ostiga elindi.
Janubi Xitoy shahar pochtasi gazetasining xabaridan qaraganda Xinan o'lkasi Pingdishan shahrining Jian oyasidagi alahazal 600 ming aholiga seyshanba kunidan e'tiboran uyda turish uqtirishi qilingan. Mazkur nohiyaning mikroblog hisobotidagi uqtirishda uydan chiqish uchun alohida ijozatnoma lozimligi, aholilar chuqum temperaturasini o'lchitishga qatnashishi hamda maska taqishi kerakligi bildirilgan. Xinan o'lkasining Jian oyasida tunji yuqum ahvoli 2019 yili 12 oyda paydo bo'lgan ekan. Nahilik qatnaş işxanistiki ismini aşkarlaşın xalimiğen bir əməldar gezitke hazır Jian ayesige hiç kim kirelmeydu ya ki ayırlanmaydu. Uyarga ən yaxsi barmasıq gerek digen. Rayondaki bütün zavutlarımı taqalgan bulup ahallarının kündülük lazımet ve yemek içmeklerini tuluklu belişi uxturuş kılıngan. Yukurdaki bu xəbər Xitay dairleri Xitayda yeni yuqum vəqalarda zor derecede tövəlləş bolğallıqını ilgiri sürüp Xitayının virusini yenip çıqallıqını bəs-bəsli təşviq qılıvatqan məzgildə aşkarlandı. Chatallardagi axborot vositalarida Xitoy rejimining yuqum haqida ta'minlagan sonliq ma'lumotlarining gumonliq ekanligi keng munozara qilinayotdi. Yaqinda Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeo so'zida Xitoyning yangi yuqum vaziyati haqidagi sonliq ma'lumotlarda rost gap qilmay, o'xshash xatolikni qayta sodir qilayotganligini tanqid qilgan edi. Pingdishan shahridagi bu ahvol yuqum vaziyatining yaxshilanganligi tashviqoti bilan ichkari o'lkalarga yotkab elib ketilgan 10 minglab Uyg'ur ishchilarining hayati bir xatarlikka haqidagi andishalarni kuchaytirdi. Amerika istihbarat tarmoqlari Xitoyning virus yuqumi haqidagi sonliq ma'lumotlarining soxta ekanligini bildirdi. Amerika istihbarat tarmoqlari yaqinda tayyorlagan bir dokumentida Xitoyning o'z davlatidagi Wuhan virusining tarqalish darajasini yashirganligini bildirdi. Bloomberg xabarlarining bildirishicha Amerika istihbarat tayyorlari yaqinda Wuhan virusining yuqum ahvoli haqida Amerika Oqsaroyiga bir parcha maxsus dokulat topshirgan. Dokulatda Xitoy rejimining Xitoydagi virus bilan yuqumlanganlar va qaza qilganlarga oid haqiqiy sonni oshkorlamaganligi bayon qilingan. Xabarda aytilishicha, Oqsaroydagi ismini oshkorlamagan bir amaldor yuqoridagi bu dokulat maxfiy bo'lganligidan uningdagi mazmunlarni to'liq oshkorlashga bo'lmaydiganligini, ammo uningda Xitoy rejimining yuqum vaziyati va o'lim ahvoliga oid sonliq ma'lumotlarni qasddan yashirib qolganligiga oid faktlar borligini aytgan. U yana Xitoy rejimining bu uchurlarni qasddan qamal qilganligini eskertib, ularning sonliq ma'lumotlari soxta degan. Xitoy e'lon qilayotgan sonliq ma'lumotlar va uning virusni kontrol qilganligiga oid xabarlarning ishonchlik darajasi xalqaroda kuchli gumon qo'zg'ayotgan temalarning biri bo'lib kelmoqda. Seyshanba kuni Amerika Kengash palata a'zosi Rex Scottmo Dunyo sog'liqni saqlash tashkilotini ayiblab, uning Xitoy ta'minlagan soxta sonliq ma'lumotlar asosida harakat qilib, virusning dunyoviy vabog'a aylanishida rol o'ynaganligini bildirgan. Shundaqla u Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti bilan Xitoy rejimining munosabati ustida tekshirish olib berilishi kerakligini bildirgan. Xitoyning Avstraliyaga avatgan maskalari soxta chiqdi. Xitoyning maska sotchiligi davom qilmoqda bo'lib, bu navbat Xitoyning Avstraliyaga layoqatsiz sog'liq aslahalari avatganligi oshkorlandi. Sky News televiziyasining xabar qilishicha, Avstraliya chegara doiralari Xitoydan keltirilgan 800 mingdan ortiq soxta yoki layoqatsiz maskani musodir qilgan. Doiralarning bildirishicha, Xitoydan keltirilgan 1 million 200 ming dollar qimmatidagi maskalar o'lchamsiz ekan. Sky News televiziyasining programma riyosatchisi Paul Murray Wuhan virusining tarqalishidagi birdan-bir mas'ul davlat bo'lgan Xitoy millionlab dollar qimmatidagi layoqatsiz sahiya uskunalarini har qaysi davlatlarga avatib o'zini dunyoga yordam qilganda ko'rsatmoqchi bo'lyotdi degan. U yana mana bu rasvochilikning naq o'zi deyish orqali Xitoy rejimining mas'uliyatsizligini ayiblagan. Yaqinda buyon Xitoydan Ispaniya, Italiya, Yaponiya, Norvegiya qatorliq davlatlarga avatilgan sahiya uskunalarining layoqatsiz ekanligi oshkorlanib, zo'r inkos paydo qilgan. Xitoy virusida tövəlləyətqan Amerika-Xitoy münasibəti yeni rekord yaratmaqda. Növbətdə bütün dünyaya qorxunçluq vaba süpətidə yamıravatqan Xitoy virusu özünün vəhiməsigə qoşub dünyəvi tərtibdəmə bəzi tüplük özgürüşlərini barlığa gətirməyə başladı. Bulubmuş 21-ci əsrdəki dünyəvi siyasi coğrafiyanın ümumi ramkasını hasil qılğıcı güclər deyə qarılıyatqan Amerika bilan Xitoy ötürüsida virusun mənbəsi haqqındakı fikirlərdən başlanğan diplomatiya jədili Növbəti qeyri şəkildəki rəqabətlər, toqunuşlar, həm də siyasi tüs alğan millətçilik hərəkətlərə sorun hazırlamaqda.
Bulup mu Xitayning Wuhan virusi Amerika'dan Wuhan şehriga tantarbiya musobaqasiga qatnashqilib kelgan askarlardan tarqalgan degan mazmundagi bayonotlari o'ttirg'i chiqqandan keyin Amerika hukumatining yuqori qatlamidagilar bu virusni Wuhan virusi yoki Xitoy virusi deb atash kerakligini, chunki buning manbasi Xitoy ekanligini alohida ta'kidladi. Amerika Xitoy o'tirsidagi diplomatik munosabatda o'tgan yarim yildan buyon davom qilib kelayotgan do'stonalikning mushuq etimqi virus vabosidan keyin eng tuvan chakki yetishi hamda buningda ko'rilgan bu xil ochiq oshkori dushmanlik xohishi to'g'risida Amerikadagi kundalik tomoshabinlari milliondan oshadigan Vox axborot to'rining bosh muharriri Ezra Klein yaqinda bu sohadagi ko'zga ko'ringan mutaxassis Orzular davri yangi Xitoyda boylik Haqiqat va e'tiqod qo'g'lashmasi nomliq asarining avtori Ivan Osnos bilan buningdagi bir necha masalani ochiq shaklda muhokama qildi. Ivan Osnosning fikricha Xitoy rejimi navbatda 21-chi asrda borliqqa kelish oldida turgan dunyoviy tartibning hosili bo'lishiga bevosita yetakchilik qilishni istayotgan bo'lib, bu jihatda Amerikaning 20-chi asrdagi rolini qaytadan o'ynab chiqishni bakmo orzu qilmoqda ekan. Amerika jamoati bo'lsa bu xil g'oyat zo'r orzuning zo'riyotganligini texi yaqinda tasodifiy holda bayqagan bo'lib, Xitoy rejimining shaxsiyat makoni, kishilik huquq va egalik huquq qatorliq sohalarni o'z mantiqisi bo'yicha qaytadan sharhlash faoliyatidan buni teximi cho'nqur his qilib yetgan. Bulibmi Sharq Turkistondagi mislsiz yuqori texnikalik nazoratda bu hol bakmi roshan aks etgan. Yana kelib 1994-yili iqtisodiy quvvatda Italiyaga mi yetmaydigan Xitoy hozir Amerikadan qolsa dunyo bo'yicha 2-chi o'rindagi iqtisodiy zo'r kuchga aylangan. Shundoqla Amerika hukumatı ve xalqi bo'lsa o'zlarining Xitoydan kutgan ishonchining barg'onsiri suv ichilishiyotganligini tunib yetgan. Ammo riyosatchi Ezrani hayron qoldirgani mushundoq bir zo'r iqtisodiy kuch bo'lgan Xitoyning Wuhan virusi tarqalishga boshlaganda buni kontrol qilishga ojiz kelgani bo'lgan. Yana kelib bu vaqtda eng dastlab haqiqatni so'zlagan hamda boshqalarni ogohlantirgan doktorlarning zuvoni o'chirilgan. Shu sababdan Wuhan shahrini qamal qilish buyrug'i tushganda allaqachon bu shahar aholisidan 7 million kishining boshqa joylarga ketib bo'lganligi ma'lum bo'lgan. Buning bilan bu vaba butun Xitoyga yamrab, arzon amga kuchi bozori bo'lgan Xitoy iqtisodini eg'ir vayronchilikka uchratgan. Iqtisodiy jihatda bu qadar eg'ir o'ngsizlikka duch kelgan Xitoy rejimi bu qiyin vaziyatdan xalos bo'lish uchun darhol millatchilik xohishiga yo'l ochgan hamda Amerikani ayiblashga o'tgan. Buning bilan nurg'un qabih va xatarlik gap-so'zlar o'tirg'i chiqqan. Ma'lum bo'lishicha Amerika-Xitoy munosabatida ko'rilayotgan yiriklik hamda savdo urushidan kelib chiqqan surkilishlar navbatda ilgariki ijobiy omillarni bir-birlab yo'q qilayotgan bo'lib, ikki taraf munosabati mavzuning davridan buyonqa eng tuvan saviyaga tushib qolmoqda deb tasvirlanmoqda ekan. Fahrettin Yoqush Wuhan virusining javobgari Xitoy buning badalini Xitoy to'lishi kerak dedi. Xitoyning Wuhan shahridan tarqalgan Xitoy virusi butun dunyoda nihoyatda zo'r o'lim yetimga sabab bo'layotganligi hammalik kishini vahimaga solayotgan bugungi kunda Amerikadagi bir qism advokatlar bu virus masalasida Xitoy doirlarini sotqa tortish hamda uningdan 20 trillion Amerika dollarlik to'lam elishni o'tirg'i qo'ydi. Bu xabar Turkiyada mi kuchli ta'sir qo'zg'adi. Turkiya parlament a'zosi Fahrettin Yoqush mu Wuhan virusining tarqalib ketishi mas'uliyati masalasida Xitoyni xalqaro sotqa tortishga bo'ladiganligini ta'kidladi. Turkiyaning bugungi Saudiya gazetasining 24 martdagi sonida berilgan xabarda aytilishicha, Amerikalik advokat Larry Klayman boshchiligidagi bir guruhi da'vogarlar Xitoy rejimining bu qitimqi Wuhan virusiga javobgar bo'lishi lozimligini, bu virusning Amerikaga elib kelgan ziyonlari uchun Xitoy 20 trillion Amerika dollari to'lashi lozimligini bildirgan. Bu xabarga Turkiyadagi axborot vositalari o'rin bergandan keyin Turkiyada munozara paydo qildi. Turkiya hukumatı Wuhan virusiga qarshi mujadilada Xitoy bilan hamkorlashayotgan bo'lg'ichqa, hozirgacha bu vaqtda jumladan bu virusning Xitoydan kelib chiqqanligi masalalarida bir pozitsiya bildirmagan bo'lsa-mu, ammo mutaxassislar va ijtimoiy taratqoq qo'llanuvchilari buningda Xitoy rejimining javobgarligi borligini ilgari surmoqda. 31 mart kuni kechda Turkiyada tunilgan televiziya programmasi riyosatchisi Didam Arslan Yilmaz xonimning CNN Türk televiziyasining oqshom xabarlari nomli programmasida Amerika Kaliforniya Universiteti Tibbiy ilimlar fakulteti professori Mehmet Çilingir oğlu efendi Xitoyning Wuhan shahrida tunji qitim Wuhan virusi bayqalganda ekan, Xitoyning buni dunyoga oshkorlamay, butun dunyoda nurg'un kishining o'lishi, yuqumlanishi va iqtisodiy jihatdan ziyon paydo bo'lishiga sababchi bo'lganligini, shunga har qaysi davlatlarning Xitoyning to'lam to'lashi uchun sotqa ariz sunishi kerakligini ilgari surgan edi. Doktor Mehmet Çilingir oğlunun bu so'zi Turkiyada munozara paydo qildi.
1 aprel günü Xitayning Anqara turishliq elchixonasining siyosiy ishlarga mas'ul diplomati Qing Weihua CNN Türk televiziyasining program riyasatchisi Didam Arslan Yilmaz xonimga telefon qilib, Türk professorining Xitayni ayiblashiga javob berdiganligini talab qilgan. Didam Arslan Yilmaz xonim uni televiziya programmasiga taklif qilib, uningdan Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Türk doktor Mahmet Chilingir o'g'li Wuhan virus sababidan dunyoning bu ahvolga tushib qolishidan Xitay javobgar. Çünkü 12. ayının 5'inde Wuhan'da mezkur virus payqalganda dünyaya vaqtida aşkarlap tedbir almadı dedi. Siz bunungı qandaq qaraysız dep sorğan sualığa Qing Weihua yanılı burunqa adetidek yalğan etkan halda Xitay bu virusni yoşurmadı. Bu vaqtiki barlıq malumatını hammadan avval dünya jamoatchiligi bilan ortaqlaşdı. Şundaq bu virus Xitayda payda boldı. Lekin bu virusning manbasi Xitay deganlik emas. Ötken yili 12. ayının 27. günü doktor Kang Chishan bayqagan deken Xubi Sahiya İdarisi 12. ayının 31. günü Dünya Sahiya Teşkilatı'a Xitay hükümeti 12. ayının 31. gününden tartıp bazı devletler bilen ortaklaşıkı başlayan idi deb cevap verdi. Mezkur talaştırışlar devam kılıbatkan bir peyde Türkiye Parlament azası Fahrettin Yokuş Efendi bunun da Xitay'nın cevapkar işkerlikini bayan kılıp Xitay Wuhan virüsünü baykıgan denkiyle her kaysı devletlerine uçurduğun ayırıplarlarını toxtatkan bolsa 2-3 ay Wuhan'ı karantin astı tutkan bolsa bugün Türkiye'de ve dünyada bunca vala adam ölmeydi. Bunların cevapkari Xitay hükümeti. Bunun bedelini Xitay ötüşü gerek. Eğer Xitay cezalansa bundinkin başka devletlerimi bu xil ehvallarda dikkat kılıdı. Qaytı yüzberişinin aldığını alğılı buludu diğerlerini bildirdi. O sözünün devamı diyene Xitay'nın halkara kanun boyunca sotku tartılışı gereklikini ve Birleşken Milletler Teşkilatı'nın insanların yaşaş hak hukuku boyunca Xitay'nın sotku tartışı gereklikini bayan kılıp mündaq dedi. Birleşken Milletler Teşkilatı'nın adamlarının yaşaş hakkı üstüden, yani kişilik hak ve hukuklar cihetten Xitay'ın sotku bersi buludu. Mence Wuhan virüsü vahimesi ahırlaşkan deyken, köplügen devlet Xitay'ın halkara sotku berişi mümkün. Ankara'daki Hacettepe Üniversite Dosenti Doktor Erkin Ekrem Efendi malumatlarına asaslanğanda, Wuhan'da 12. ayının 1. günü Wuhan virüsünün baykalgalıqını, 12. ayının ahırda Dünya Sahiye Teşkilatı'na bildirgenlikini, Xitay'nın bunun da cevapkarlığı varlığını. Lekin bu vaxta halkara kanun bolmağaçka Amerika'nın içki kanunu tayinip durup mu sotku belgeli buluduğalıqını oturgu koydu. Şundaqlı Ankara'daki Hacı Bayram Veli Üniversitesi halkara kanun profesörü İlyas Doğan Efendimi Wuhan virüsü meselesi de Xitay'nın cevapkarlığı varlığını her kaysi devletlerinin Xitay'nın sotku belişi gereklikini bayan kıldı. Hürmetli televizyon görüşler, şundaqlı bugün haberlerimiz müşahede ahırlaştı. Ədki xəbərimizi görüşkü şəxslərini Cənabı Allah tapşırmız. Şunaqlı program axırda ekran arxısı ki, barlı xizmət təşirmağa köptün köp rəhmət etimən. Assalamu aleykum və rəhmətullah.